Assalomu alaykum azizlar. UzReport telekanalida Seldirey non uchta dasturi va bugun sizlar bilan birgalikda ajoyib bir nonushtani yana bir bor tayyorlashga harakat qilamiz va ushbu nonushtani bizga taqdim etish uchun studiyamizga sport jurnalisti, sport sharhlovchisi, ajoyib boshlovchi, ajoyib do'stimiz, xullas samimiy inson Davron Fayziyevni taklif etganmiz. Xush kelibsiz Davron. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni Seldirey nonushtada dasturimizda qarshi olayotganimizdan benihoyat xursandmiz. Umid qilamizki, mazza qilib, tetik bo'lib bizni dasturimizga tashrif buyurdingiz. Kayfiyat zo'r va mana bunday studiyalarni, mana bunday sharoitlarni ko'rib, ochig'i aynan tezroq ishga kirishgim kelyapti. U holda menimcha cho'zib o'tirishni umuman hojati yo'q. Gipfil oshxona anjomlari. Hammasi oshxonangiz uchun. Electrolux maishiy uskunalari. Faqat sizni o'ylab. Progress Impress mebel jihozlari kompaniyasi. Davron, bugun biz uchun va albatta tomoshabinlarimiz uchun qanday nonushta tayyorlashni maqsad qilgansiz? Kasha turlaridan birini tayyorlaymiz. Sizga ko'rinishingizdan ham shunday sog'lom, baquvvat ekanligingizdan, demak, anglab olish qiyin emas. Bugun biz qanday bo'tqa tayyorlaymiz? Bugun suvli yormasidan kasha tayyorlaymiz, lekin ularga ozgina yana ba'zi yangiliklar qo'shamiz. Ya'ni odatiy emas, noodatiyroq qilishga harakat qilamiz. Mevalar qo'shamiz. Kelishdik. Demak, suvli yormasi, ma'lumot to'g'ri aytib o'tish kerak, bu biz uchun juda ham yaxshi tanish bo'lgan ovsyanka kashasi. Xo'sh, ishni nimadan boshlaymiz? Nonushtamizga bugun qanday nom qo'yamiz? Umuman olganda, Seldirey nonushta dasturida bir odat bor. Har bir tashrif buyuradigan har bir mehmonimiz, nonushta tayyorlaydigan mehmonimiz o'zi tayyorlayotgan nonushtaga imkon qadar nom qo'yadi. Biz qanday nom bilan atashimiz mumkin? Endi studiyada bevosita sportga aloqador ikkita inson turibdi. Undan tashqari bu yil bizning O'zbekiston sportchilari uchun eng omadli yil bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. To'g'ri. Ya'ni chempionlarimiz soni bu yil juda ko'payib ketdi. To'g'ri. Shu chempionlarga bag'ishlab keling, chempionlar kashasi yoki chempionlar botqasi deb nomlaymiz. Xo'sh, endi Birinchi bu. Nimadan boshlaymiz? Keling, sizga qaysi pichoqni beray? Endi bizga birinchi, keyin keling tayyorlab olamiz. Olmani kesib, falgada ozgina duxovkada pishirib yuborish kerak. Duxovkamiz bizda tayyor. Umuman olganda, kerakli bo'lgan barcha narsa sizning ixtiyoringizda. Siz faqatgina aytsangiz, men faqat yordam berib yuborishim mumkin. Ko'rib turibman, hammasi tayyor ekan. Keling, boshlaylik unda. U holda mana sizga to'g'ri keladi. Demak, olmadan boshlaymiz. Nesa, mana bu pichoq. Agar yordam berib yuborsangiz. Albatta, albatta. Bemalol sizga bugun yordamchiman men va mendan har tomonlama foydalanishingiz mumkin. Ibrohim haligi buni olib yubor yoki Ibrohim buni qilish kerak yoki uni qilish kerak desangiz, men imkon qadar albatta sizga yordam berishga harakat qilaman. Seldirey nonushta dasturi bahona biz yana bir bor siz bilan birgalikda hamkorlikda bugungi o'ziga xos bo'lgan o'sha oldingi bir xotiralarni yodga olishimizga turtki bo'ladi. Va mening fikrimcha endi baribir tomoshabinlarning ham fikri shunday bo'lgandir. O'sha paytdagi hamkorligimiz yaxshi natija bergandi. Ajablanmayman. Har holda ustoz shogird endi bugun ustoz shogirdga endi nonushta tayyorlashni o'rgatadilar. Bo'ldi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Umuman Davron, sport jurnalistikasi haqida, bugungi sport jurnalistikasi haqida nimalarni ayta olasiz? Masalan, bevosita biz televideniye haqida gapiradigan bo'lsak, o'zbek futbol muxlislari albatta futbolni juda yaxshi ko'rishadi. Biz futbol sevar xalqmiz va shuni inobatga olgan holda telekanalimiz dunyoning eng yorqin chempionatlarini tomoshabinlarga taqdim etishga harakat qilyapti. Menimcha o'zingiz ham qiziqib kuzatsangiz kerak. Har holda bilishimcha Angliya Premier Ligasini juda yaxshi ko'rasiz. Manchester United jamoasini juda ham yaxshi ko'ramiz. Aynan mana shu telekanalimizning litsenzion translyatsiyalarini sotib olayotgani ko'plab o'sha hamkorlarimiz, ya'ni o'sha Yevropa Chempionlar Ligasini nazorat qiluvchi UEFA yoki Angliya Premier Ligasi translyatsiyalar huquqiga ega bo'lgan kompaniyalar telekanalimizga juda yuqori baho beryapti. Hatto minnatdorchilik sertifikatlarini ham yuborishdi. O'ylashimcha, jahonda televideniye tomonlama ham O'zbekistonni tan olishiga telekanalimiz kichik bo'lsa ham
hissa qo'shyapti. Kichik deyishimga sabab rivojlanish kerak, o'sish kerak. Chunki ma'lumot to'g'ri aytish kerakki, UzReport telekanali hali uncha ko'p vaqt bo'lgani yo'q, aynan ushbu ishni yo'lga qo'yganiga. Bu endi qo'yilgan ilk qadamlardan biri deb, lekin omadli qadam deb aytishimiz mumkin. Bir mavsum ishladik, to'liq bir mavsum ishladik. Bu ikkinchisi, yangi boshlangan mavsum va ikkinchi mavsumda yana bir qator yangiliklar bo'layapti. Bir nechta super klublar borki, muxlislar ularni ham tomosha qilishmoqchi. Va shuni inobatga olgan holda Yevropa ligasi ham translyatsiya ro'yxatidan joy oldi. Sharhlovchilar haqida gapiradigan bo'lsak, aynan sharhlovchilar bazasi bugungi kunga kelib qay darajada yangilanmoqda. Sharhlovchilar tajribasini oshirib borishga harakat qilyapmiz. Sababi bizda ko'p sharhlovchilar yangi, ya'ni sharhlovchilik faoliyatini endi boshlashyapti va sekin-sekin ularda ham o'sish kuzatilyapti. Umid qilamanki, yaqin vaqt ichida ularning muxlislar auditoriyasi yanada oshadi va bizga ijobiy fikrlar ko'payadi. Albatta. Xo'sh, olmani tozalab bo'ldik. Endi menimcha bu yog'iga nima qilishimiz kerak? Menimcha duxovkaga solishimiz kerak. Buning uchun bizga folga kerak bo'ladi. Folga bizda bor. Xo'sh, mana folga bor. Folgani sal ko'proq olasiz, chunki ustini yopishimizga to'g'ri keladi. Aha, yetadi. Olmani demak, maydaroq to'g'raymiz, shundaymi? Bundan sal maydaroq, mana shu ikkiga bo'lib to'g'rasangiz bo'ladi. Mana shunday. Xo'sh, siz aynan ko'rsatuvimiz boshida aytingizki, asosan siz ertalab nonushtaga aynan mana shunday bo'tqalarni iste'mol qilasiz. Deyarli har doim va misol uchun yosh paytimdan boshlab onamlardan o'zim so'rardim, ertalabki kasha qilib bering deb va shu narsa odat bo'lib qolgan. Asosan yoshlarimiz, bolalar asosan imkon qadar shu kasha yeyishmasa. Yo'q, negadir menga yoqadi va ertalab shu kasha yemasam qandaydir bir o'zimni tetik his qilmayman. Kun davomida shu kasha, mana hozir sportda doping muammosi ko'tarilgan butun dunyoda. U dopingdan ko'ra har kuni ertalab kasha yeyishsa o'sha doping kuchini beradi. Shuni faqat ko'pchilik bilmayapti. Foydali jihatlari. Foydali jihatlari birinchidan kuch. O'zi shaxsan mening fikrimcha eng muhim taom bu nonushta. Nonushta qanaqa bo'lishi siz butun kun davomidagi energiyangiz va kayfiyatingiz belgilab beradi. Hisobli ham kasha bu eng mukammal variant deyishimiz mumkin. Ya'ni kun davomida tetik bo'lib yurishimiz uchun va juda ham shoshayotgan vaqtimizda vaqtni tejash uchun men nazarimda masalasida qo'shilmagan bo'lardim. Sababi kashani sal mehr berib tayyorlash kerak. Uni shoshib pishib salgina kamroq pishirsam ham bo'ladi degan xayol bilan tayyorlasangiz, shu kerakli normasiga yetib bormaydi. Va undan maza qila olmaysiz. Kasha yeyish jarayoni ham bu xuddi o'sha xalqimiz yaxshi ko'rgan osh yeyish jarayonidek, men uchun juda ahamiyatli. Uni yaxshilab tayyorlab, yaxshilab pishirib va yeyotganda ham shoshmasdan yeb, hazm qilib, ana undan keyin chiqib ketish kerak. Ya'ni shoshib nonushta qiladiganlarga bu to'g'ri kelmaydi. Demak, agarda Davron aytgandek, ushbu taomni maza qilib iste'mol qilib, maza qilib tayyorlash istagini bildirsangiz, u holda ertaroq uyg'onish kerak. Bor maslahat shu. Sportchilar bari ertaroq uyg'onadi. Bu aynan chempionlar nonushtasi bo'ladi. Chempionlar nonushtasi. Ular kasha pishguncha chiqib yugurib kelishga ham ulgurishadi. To'ppa to'g'ri. Xo'sh, olmani soldik. Bu yerga yana nima qo'shamiz? Bu yerga karitsa qo'shamiz. Karitsa bu, ya'ni dolchin. Dolchin. Dolchin qo'shamiz. Aha. Qancha? Lekin juda ko'p emas. Azgina. Ko'proq. Nimchi bo'ladi? Yo'q. Yetadi. Yetadi, aha. Ustini yopamiz. Kelishdik. Va taxminan 5-10 daqiqaga duxovkaga. Bu endi o'zingizga bog'liq. Kimdir mevani ichida yumshoqroq bo'lishini xohlaydi. Duxovkada olmamiz qancha daqiqa? Bu
sizga bog'liq. Masalan, yumshoq qilib yemoqchi bo'lsangiz, sal ko'proq, misol uchun 10 daqiqa, agar sal ichidagi o'sha soklari qolishini xohlasangiz, unda 5 daqiqada ham olishingiz mumkin. Demak, biz 5 daqiqadan so'ng olmani olishimiz kerak. 5-10 oralig'ida. Kelishdik. Keyingi ish jarayoni. Keyingi jarayoni buni yoqamiz. Keling, men sizga yoqib beraman. Xo'p. Bunga olov balandligi. Olov balandligi o'rtachadan sal yuqoriroq boshlanishi. Sal yuqori. Masalan, sizda hozir hammasi tayyor turibdi, lekin uy sharoitida, misol uchun avsyankani idishdan turib solganda, taxminan o'sha ko'rib olishim kerak, suvga tushishidan oldin bu qanchaligini va misol uchun necha kishiga tayyorlayotganini, shunda osonroq bo'ladi. Shakarni ham xuddi shunday, shakar suvga tushgandan keyin uni qanchaligini bilib bo'lmaydi, shu sababli taxminan bilish uchun solamiz. Va sovuq suv solishni tavsiya qilmayman. Kelishdik, demak. Chunki sovuq suv qaynaguncha unda bizda bu imkoniyat ham mavjud. Demak, keling, qaynagan. Hozir solasiz va kerak joyda to'xtataman. Chunki bu juda muhim jarayon. Suvni ko'paytirib bo'lmaydi. Chunki xo'sh. Yana. Yetarli. Marhamat, xohlaganingiz tanlashingiz mumkin. To'g'ri, shunday olib, bemalol ishlataveramiz. Demak, aralashtirib turish kerak. Aralashtirib turish kerak, tegiga oladi bo'lmasam. Olovni sal ko'tarsak bo'ladimi? Olov hozir maksimal holatda, asta-sekinlik bilan qizishni boshlamoqda. Chunki suv deyarli yo'q bo'lib ketishi kerak, taxminan 5 daqiqa ichida. Ertalab nonushtaga avsyanka yoki bo'lmasa bo'tqa kashidan tashqari yana nimalarni iste'mol qilishni maslahat berasiz? Foydali. Shaxsan o'z tavsiyamni beradigan bo'lsam, yoki kasha yoki tuxum, bu o'sha nonushtadan to tushlik paytigacha sizni aynan tetik va kuchga to'la bo'lishingizni ta'minlaydi. Demak, sharhlovchi Davron Fayziyev asosan nonushtaga mana shunday turli xil bo'tqalar va bundan tashqari tuxum iste'mol qilishni juda ham xush ko'radilar. Demak, bugundan e'tiboran siz ushbu ma'lumotga egasiz. Mevalardan chiqar holda organizm endigina uyg'ongan bo'ladi va og'ir ovqatlarni so'zsiz aytishimiz mumkin, tanovul qilish qiyin. Mevalardan nimalarni tavsiya berasiz? Men nazarimda erta tongi nonushtaga mevalar ham zarar qilmaydi. Zarar qilmaydi-yu, lekin mevadan boshlashni tavsiya qilmayman. Dastavval, masalan, kashami, tuxummi, o'sha xohlagan narsani yeb, ketidan meva yesa, uni hazm qilish jarayonini tezlashtiradi. Kelishdi. Buni sal pasaytiramiz. Легендарные двери, стильные кухни, надежные лестницы, роскошная мебель. 25 лет мы создаем красивую и уютную жизнь. Прогресс Импресс. Гипфел – удобные, красивые, качественные предметы сервировки, кухонные инструменты, облегчающие работу хозяек. Два фирменных магазина в столице. Гипфел – качество, проверенное годами. Электролюкс, Швеция. Сделано с умом. Endi Ibrohim, sut kerak bo'ladi. Sut bor bizda. Marhamat. Sut lekin mana qaynamagan holatda ekan, lekin bu muammo emas. Endi iloji bo'lsa, iloji o'sha nonushtaligi, vaqt tejash kerakligini hisobga olgan holda ba'zida qaynatsa yaxshiroq bo'ladi. Lekin muammo emas. Sutni qancha solish kerak? Sutni buni ham qarab solamiz. Normasi belgilanmagan, xohishga qarab. Kimdir quyuqroq ishni yaxshi ko'radi, kimdir suyuqroq. Qo'shaverasiz. Men chiqamasini. Bo'ldi hammasi. Qolmadi, mana biz. Hammasi aniq o'lchangan ekan. Endi olovni sal ko'taramiz va sutni qaynab chiqquncha biz bananni kesamiz. Demak, aynan sut solgandan keyin bo'tqamiz tayyor bo'layotgan vaqtda biz bananni ishlatishimiz kerak. Men bananni kesib turaman. Men nazarimda olma tayyor bo'ldi. Menimcha ha. Ko'rasiz, hozir olmani olishga harakat qilamiz duxovkamizdan. Davron, avsyankaga mana misol uchun hozir olma, banandan tashqari yana nima qo'shish mumkin? Mevadan tashqari eng zo'r
qo'shish mumkin bo'lgan narsa bu magiz. Magiz. Demak, mevani tabga qarab bemalol qo'shish mumkin. Bemalol qo'shsa bo'ladi. Haddan tashqari suyuq meva bo'lmasa, misol uchun o'rik, ichida umuman yo'q bo'lib erib ketadigan darajadagi meva bo'lmasa, qo'shsa bo'ladi. Sovuramiz. Xo'sh, bananni soldik. Olmani endi qachon solamiz? Olmani ham ketidan solsak bo'ladi. Endi olmani ko'rsak. Olmani ikki xil uslubi bor. Buni ichiga solib aralashtirib olsa ham bo'ladi. Lekin agar mehmonlarga tortmoqchi bo'lsangiz, unda oldin bo'tqani suzib, kosaga solib, ana undan keyin ustiga olma bilan bezasa bo'ladi. Ya'ni nonushtaga, masalan, Davron Fayziyev ishga borish kerak. Kutilmaganda men mehmonga kelib qoldim. Va siz shu payt endigina ovqatni uzayotgandingiz. O'shanda olmani somiy turib, ustiga bezab qo'yishim mumkin. Farq shunda. Keyingi safar maslahat, iloji boricha xohlasangiz olmani ustiga solishingiz ham mumkin, ya'ni qaynayotgan vaqtda yarmini olib qo'yishingiz mumkin, ya'ni menga o'xshagan mehmonlar nobodo kelib qolsa, olma ichida ham bo'ladi, ustida ham bezatish uchun bo'ladi. Nonushta bo'lgandan keyin biz hozir mana hamma narsamiz tayyor bo'ldi deyarli. Faqat endi choy bilan yeyiladi bu shaxsan. Mening retseptim bo'yicha kashani faqat choy bilan yeyish mumkin. Shu sababli iloji bo'lsa menga shunday choynak kerakki, choyning o'sha haroratini issiq darajada ushlab turish kerak. Nonushta uchun bu juda muhim. Men nazarimda har qanday nonushta choysiz bo'lmaydi. Endi kimdir choy, kimdir kofe, muhimi issiq ichimlik bo'lsa bo'ldi. Bor. Bizda bunday choynak bor. Bizni studiyamizda, oshxonamizda hamma narsa bor. Bemalol, marhamat. Bunday imkoniyat mana bizda mavjud. Qalay. Bu aynan bizga kerakli bo'lgan narsa, chunki shaxsan men choyni faqat issiq ichaman. Sovuq qolsa ichkim kelmaydi. Kelishdik. U holda bizda quruq choy ham bor. Shu joyda ham quruq choy bilan birgalikda xohlagan bo'lardimki, qandaydir meva iloji bo'lsa, sitrus mevasini po'stlog'i bilan damlasak, bu choy aynan mana shu tashkilga mos kelgan bo'ladi. Apelsin yoki limon po'stlog'i quritilgan. Bunga apelsin to'g'ri keladi. Apelsin. U holda apelsin bizda bor. Demak, mana bizda hammasi tayyor. Aha, bo'ldi. Demak, choyni damlash dastlab quruq choy solamiz. Va sizga hozir men qoshiqcha beraman. Marhamat. Choyni qancha choy qo'shish kerak? Qancha quritilgan apelsin po'stlog'i? Buni farqi yo'q. Yoki yoshi kattaroqlar choyni achchiqroq qilib ichadi, shirinligini uncha yaxshi ko'rmaydi, lekin bizning avlod shu bir xil darajada solsa menimcha to'g'ri keladi. Kelishdik. Mana marhamat sizga. Bu buni qoshiq kerak bo'lmaydi, taxminan. Va albatta bizga qaynagan suv kerak bo'ladi. Keling. Xo'sh. Bo'ldi, menimcha. Bo'ldi. Faqat choyni to'ldirmaysiz, yarimigacha quyasiz. Sal mazasi chiqqandan keyin yana to'ldirib qo'yamiz. Shunda choy yanada mazali bo'ladi. Bo'ldi, kelishdik. Bo'ladi deysiz, men to'xtayman. Qo'yaveraymi? Bo'ldi. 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 Endi bu hozircha tayyor bo'lguncha bizga kashaga idish kerak bo'ladi. Idishlarimiz bizda bor. Marhamat. Hammasi faqatgina maza qilib ovqat tayyorlash uchun va albatta oxirida ovqatni maza qilib iste'mol qilish uchun bizni oshxonamizda. Oshxonangiz juda ham yoqdi, ochig'ini aytaman. Bizga ham yoqdi. Faqat zavq oldim tayyorlab. Bo'lmasa siz ovqatni aynan bizni bo'tqamizni tayyor bo'lgan mazali juda ham shirin bo'tqamizni likopchalarga joylab turishingiz mumkin. Men esa ungacha siz so'ragandek nima deyish mumkin? Choyimizni bir haroratda ushlab turish uchun uni yoqamiz hozir. Mening nazarimda kashani asosan bo'tqani asosan ko'p hollarda sportchilar menimcha kun davomida muntazam ravishda sportchilar va sportchi hayot sog'lom hayot tarzini xush ko'ruvchi insonlar. Ba'zilar masalan biologik qo'shimchalar bilan shug'ullanadi-yu,
bu o'shani o'rnini bosa oladigan kuchga ega. Ana endi menimcha tayyorlab olgan, ya'ni duxovkada tayyorlab olgan olmamizni ham qo'shishimiz mumkin. Buni bitta tomoni bor, Ibrohim, mana ko'rgan bo'lsangiz, bu yerda mana shu shunaqa pishirish jarayonida olmani barcha xususiyatlari saqlanib qoladi, foydasi ham, mazasi ham va deyarli o'zgarmaydi. Faqat o'sha kasha bilan yeyishga mosroq biroz yumshaydi xolos. Demak, solamiz. Rahmat, men ushlab turaman. Haqiqatan bir o'zgacha ovsyanka bugun bizda tayyor bo'lyapti. Endi bunaqa bezatilgandan keyin menimcha yemasdan iloji yo'q. Albatta, bu hammasi yeyish uchun. Hammasi yeyish uchun. Nima deydi? Berilayotgan mehr hammasi yeyish uchun. Oxiri mana shu go'zallikka yakuni nima bo'ladi? 5 daqiqada hammasini yeyish. 5 daqiqada 1 soat tayyorlab. Nima bo'ladi? Yetadi. Xullas, bizni nonushtamiz deyarli o'z yakuniga yetdi. Ha, chempionlar nonushtasi deyarli tayyor. Faqatgina iste'mol qilsak bo'lgani. Bo'ldi menimcha. Bo'ldi, yetarli. Davron Fayziyevdan nonushta, chempionlar bo'tqasi, 50 gram suvli yormasi, ya'ni ovsyanka, 200 gram sut, 100 gram qaynab turgan suv, 2 dona olma, 1 dona banan, tabga ko'ra shakar, dolchin, ya'ni koritsa, apelsinli choy, 1 choy qoshiq qora choy, 1 choy qoshiq quritilgan apelsin po'slog'i, 300 gram qaynab turgan suv. Demak, hurmatli tomoshabinlar, UzReport telekanalida Seldre nonushta dasturi asta-sekinlik bilan o'z yakuniga yetib bormoqda. Sababi biz sizga bugun taqdim etmoqchi bo'lgan aniqrog'i Davron Fayziyevning chempionlar botqasi bugun oxir-oqibat tayyor bo'ldi. Ana endi esa faqatgina yuqorida aytilgandek yeyish qoldi. Yeyishdan avval esa tatib ko'rish qoldi. Xo'sh, marhamat, boshlang. Endi oshpaz har doim birinchi o'zi tayyorlagandan keyin birinchi imkon qadar xo'randaga beradi totib ko'rish uchun. Bizda mana shunaqa botqa tayyor bo'ldi. Qoylatibsiz lekin. Haqiqatdan qo'shilgan banan, bundan tashqari mana olma ham juda ham a'lo darajada maromiga yetkazilgan. Ortiqchasi menimcha ortiqcha. Yana bilmadim. Va choyni ham tatib ko'rish kerak menimcha. Chunki bu choyni boshqa choylardan farqi shundaki, bunga biz aynan quritilgan sitrus mevasi qo'shiladi. Bu tetiklashtiradi. Bu ertalabdan ichiladigan choy aynan sizga tetiklik baxshida qiladi. Balki suhbatlashda davom etarmiz yana. Chunki haqiqatdan choy ustida va mana bunday mazali botqa bilan suhbatlashishga nima yetsin? Albatta. Xullas, har narsani boshi bo'lgandek, oxiri ham bor. Demak, UzReport telekanalida Seldrey nonushta dasturi edi. Bugungi mehmonimiz Davron Fayziyev. Tashrif uchun sizga yana bir bor kattakon rahmat deymiz. Sizlarga rahmat. Va umid qilamizki, yana studiyamizga tashrif buyurasiz. Mana shu go'zal oshxonamizda yana shunday ajoyib taomlar bilan bizni xushnud etasiz. Omon bo'ling azizlar va barchaga albatta yoqimli ishtaha tilab qolamiz. Gipfil oshxona anjomlari. Hammasi oshxonangiz uchun. Electrolux maishiy uskunalari. Faqat sizni o'ylab. Progress Impress mebel jihozlari kompaniyasi.